Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Naimova Zaynab Sattarovna, Samarqand davlat tibbiyot instituti Oliy hamshiralik ishi fakultetining ijtimoiy salomatlik, umumiy gigiyena va ekologiya kafedrasi katta o'qituvchisi. Bugungi mavzuimiz bolalar va o'smirlar gigiyenasi fanidan bo'lib, mavzu yozgi sog'lomlashtirish maskanlarini ishini tashkillashtirishni nazorati. Reja. Birinchi. Yozgi sog'lomlashtirish maskanlari joylashtirilishiga gigiyenik talablar. Ikkinchi. Yozgi sog'lomlashtirish muassasalarida bolalarning kun tartibiga bo'lgan gigiyenik talablar. Uchinchi. Yozgi sog'lomlashtirish muassasalarida jismoniy tarbiya, chiniqtirish, ovqatlanishni tashkillashtirishga bo'lgan gigiyenik talablar. Yozgi sog'lomlashtiruvchi bolalar muassasalari bu sanatoriy kurort reabilitatsiyasi uchun mo'ljallangan bo'lib, funksional o'zgarishlari mavjud bo'lgan bolalarni profilaktika maqsadida muolajalar o'tkazishga, bolalarning dam olishiga mo'ljallangan. Chunki aynan shu bosqichda jismoniy muolajalar uslubi bir qator muvozanatlashuvchi, ko'maklashuvchi reaksiyalarni tiklanish, faollashtirish yo'li bilan kasalliklarni birinchi boshlang'ich simptomlarini oldini olish mexanizmlarini bartaraf etib oladi. Chunki surunkali kasalliklari bor bo'lgan bolalar sanatoriy kurort muolajalari olishi bu ikkilamchi profilaktikaga kiradi. Chunki ikkilamchi profilaktika maqsadi nimadan iborat? Bola organizmida bor bo'lgan funksional o'zgarishlarni yoki patologik o'zgarishlarni oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar bu ikkilamchi profilaktika bo'lib, shu buzilgan funksiyalarni tiklanishi, o'zini o'rnini, ya'ni toliqishni oldini olish, kasallikni avj olishini sekinlashtirish, qaytalanishlarini, asoratlar berishlarini sonini kamaytiradi va kasallik belgilarini vaqtincha zaiflashtiradi yoki remissiya davrini uzaytiradi. Surunkali xastaliklari bor bo'lgan bolalarni sanatoriy kurortlarda ikkilamchi profilaktika o'tkazishdan maqsad yana nimadan iborat? Chunki ayrim ekologik xavfli hududlarda reabilitatsiya qilish uchun bolalarni, chunki bolalar organizmiga salbiy tashqi muhit omillari ta'sir etishi mumkin. Shuning uchun bu hududda yashovchi bolalar uchun maxsus sanatoriylar bo'lib, bular birinchi bosqichda, ikkinchi bosqichda davolanishi, dam olishi, muolajalar olishi mumkin bo'ladi va bu albatta profilaktika maqsadida olib boriladi. Reabilitatsiya qoidalarini belgilanishdagi mezonlar bo'lib, bolalarni sog'lomlik guruhlariga qarab qabul qilinadi. Chunki kasalliklarning o'tkir paytida reabilitatsiya o'tkazish mumkin emas yoki 4-5 sog'lomlik guruhidagi bolalarda. Shuning uchun sog'lomlik guruhlariga qaraladi. Birinchi sog'lomlik guruhidagi bolalarni sog'lomlashtirish bular qulay pansionatlarda, yoz davrida, sanatoriy profilaktoriyalarda, shahardan tashqaridagi dala hovlilarda, mehnat va dam olish oromgohlarida amalga oshirilishi kerak bo'ladi. Chunki birinchi sog'lomlik guruhdagi bolalar sog'lom, ularni faqat sog'lomlashtirish, chiniqtirish kerak bo'ladi. Ikkinchi sog'lomlik guruhdagi bolalar bular tez kasallanuvchi, ayrim yengil kasalliklari bor bo'lgan bolalar bo'lib, bularda ham reabilitatsiya o'tkazish kasallik xususiyatlariga bog'liq holda o'tkaziladi. Ko'p kasallanadigan bolalar bular mahalliy sanatoriylarda, bolalar uchun mo'ljallangan ota-onalar bilan birgalikda bo'lgan sanatoriyalarda yoki sanatoriy guruhlarida olib yil davomida faoliyat yurituvchi sanatoriy oromgohlarda, mavsumiy sanatoriy oromgohlarda jo'natiladi. Yuqori xavf, ya'ni surunkali kasalliklari bor bo'lgan, tez kasallik xurujlanadigan bu bolalar
xavfli gruppa riskka bo'lib, ular uchun ham birlamchi profilaktika sifatida qo'llaniladi. Shu munosabat bilan bularni chiniqtirishda gidroterapiya, suv bilan davolash, termoterapiya foydalanganda sinalgan usullardan o'ta asta sekinlik bilan boshlanadi muolajalar. Reabilitatsiyalash dasturida mos ravishda 3-guruhga mansub bo'lgan bolalar, ya'ni surunkali kasalliklari bor bo'lgan bolalarni kompensatsiya davrida bo'lsa, ularda reabilitatsiya ishlari olib borish mumkin. Ya'ni statsionarda yoki reabilitatsiya markazlarida ko'rikdan o'tkazib, keyin reabilitatsiya markazlariga yoki poliklinikaning yoki mahalliy bolalar sanatoriysining tiklovchi muolajalari bo'limida boshlash mumkin bo'ladi. Ya'ni bosqichli davolash ishlari bosqichma-bosqich olib boriladi. Ya'ni organizmda buzilgan muvozanat funksiyalarini tiklanishi uchun, ya'ni kompensatsiyasini muhim tus olgan holatda ular sanatoriyaga, kurortlarda, undan tashqari ota-onalar bilan bir mo'ljallangan sanatoriylarda, sanatoriy oromgohlarda, sanatoriy o'rmon maktablarida, maktab internatlarda yuborishlari kerak bo'ladi. Bunda qanaqa tibbiy muolajalardan, tibbiy omillardan foydalanish mumkin? Eng ko'p tarqalgani bu klimatoterapiya, aeroterapiya, gelioterapiya, sayrlar o'tkazish, ya'ni havo muolajalari o'tkazish birinchi o'rinda turadi. Ekologiyasi yomonlashgan hududlarda bolalarni davolashda balneoterapiyaning tiklovchi imkoniyati katta bo'lib, bu albatta katta ahamiyatga egadir. Bolalarda davolanayotgan muolajalar ichida ichib davolanishda mineral suvlarning ahamiyati katta bo'lib, 1 martalik, 2 martalik dozasini keyin asta sekinlik bilan oshirish mumkin. Bu asosda albatta sezilarli samara beradi. Bundan tashqari ijobiy immunobiologik xususiyatlarni ko'taradigan, organizm funksiyalarini tiklaydigan mineral suvlar bo'lib, bu mineral vannalardan ham foydalanishi mumkin bo'ladi. Ayniqsa ekologiyasi ifloslangan joylardagi bolalarni salomatligiga bu ijobiy ta'sir etadi. So'nggi yillarda ko'pchilik oilalarda hayot darajasining pasayganligi bolalarga kurort yordamini ko'rsatish hajmini sezilarli kamaytirdi. Chunki bu iqtisod bilan bog'liq. Shuning uchun ham mahalliy sanatoriyalar va tiklovchi muolajalar bo'limlarining amaliy faoliyatlariga kurort muolajalari usullarini keng targ'ib etish zarur hisoblanadi. Eng avvalambor balneoterapiyaga yoki sun'iy ravishda tayyorlangan minerallashtirilgan va gazlashtirilgan suvlardan foydalanish, shuningdek suvning gidrostatik bosimini yo'qligi oqibatida ko'rsatmalar ko'lamini kengaytiruvchi quruq karbonat angidrid vannalaridan ham foydalanishga taalluqlidir. Bolalar organizmiga eng kam quvvatli yuklama tushiruvchi fizikaviy omillar bo'lishi mumkin. Bu impulsli toklar, shifobaxsh elektroforez, organizmda o'zgaruvchan magnit maydoni, aerozollar, bular qo'llanishi mumkin. Sog'lomlashtirish samaradorligini baholash har bir bola uchun, bolalar guruhi uchun ham o'tkazilishi mumkin. Har bir bolaning sog'lomlashtirish samaradorligi haqida uning sog'lomlashtirishni bir guruhdan ikkinchi guruhga o'tkazib borib, o'tkir kasalliklarning kamayishiga qarab xulosa qilish mumkin. Ko'p kasallanadigan bolalar, ular kam kasallanuvchi bo'ladi. Bola 2 va undan ko'proq o'tkir kasallik bo'lganini kamaytiradi, yana kasalliklarni. O'tkir kasallanishni soni esa ko'paymaydi. Bolalar guruhlarida olib boriladigan ko'rsatkichlar bitta bola tomonidan kasallanish tufayli o'tkazib yuborilgan kunlar sonini kamayishi va formula yordamida sog'lomlashtirish samaradorligi ko'rsatkichini aniqlash mumkin. Ya'ni sog'lomlashtirish samaradorlik ko'rsatkichini aniqlashda buni tibbiy xodim
tibbiy xodim bo'lmaganda maktab rahbariyati yoki poliklinika bilan birgalikda bolalarning tibbiy xizmat ko'rsatish haqida shartnoma tuziladi va ular hisoblashi mumkin. Ya'ni sog'lomlashtirish samaradorligini ko'rsatish uchun, baholash uchun tuzalgandan so'ng hisobdan chiqarilgan ko'p kasallanuvchi bolalar soni olinadi. Ya'ni sanatoriyda davolanib, tuzalib chiqib, qayd etilgan, ya'ni dispanser uchetdan chiqarilgan bolalar soni hisobga olinadi. Bularni nisbatini sog'lomlashtirish uchun o'tgan hamma jami bolalarni soniga bo'lib 100 ga ko'paytirilib, sog'lomlashtirish samaradorligi ko'rsatkichi hisoblanadi. Sog'lomlashtirish samaradorligi ko'rsatkichi bolalarni sanatoriyda to'g'ri davolanganligi, bir guruhdan, ya'ni 3-guruhdan 2-guruh sog'lomlik guruhiga, ikkinchi sog'lomlik guruhidan birinchi sog'lomlik guruhiga o'tishini ko'rsatuvchi ko'rsatkich bilan ham baholanishi mumkin bo'ladi. Bu sog'lomlashtirish samaradorligini ko'rsatkichi olib borilgan muolajalarni ijobiy tomonlarini ko'rsatadi. Bolalarning jismoniy rivojlanishini va funksional imkoniyati albatta yozgi sog'lomlashtirish muassasalarida tiklanadi deb yuqorida aytdik. Yozgi sog'lomlashtirish oromgohlari yashash joylarida yoki yashash joylaridan uzoqroqda obodonlashtirilgan, gigiyenik jihatdan har tomonlama talablarga javob beradigan joylarda qurilishi, loyihalashtirilishi lozim bo'ladi. Yozgi sog'lomlashtirish maskanlarini loyihalashtirishda asosiy gigiyenik prinsip nimalardan iborat? Nimaga e'tibor berish kerak? Birinchi navbatda optimal yoritilganlik, yorug'lik sharoitlari bilan ta'minlanishi, jismoniy tarbiya uchun sharoit yaratilishi, bolalar va o'smirlarning dam olishi uchun sharoit yaratilishi, bolalarning madaniy ishlarini tashkil etish uchun sharoit yaratilishi, undan tashqari bolalarning jismoniy rivojlanishi va funksional imkoniyatlarini tiklash uchun qulay sharoit yaratilishi, ovqatlanishni tashkil etish uchun sharoitni ta'minlash, bolalar va o'smirlarning uxlashi uchun albatta kerakli, ya'ni muqobil joy tayyorlanishi kerak bo'ladi. Yozgi sog'lomlashtirish maskanlari ikkita turga bo'linadi. Bular birinchi guruhdagilari bitta drujinali bo'lib 400 tagacha bolani qabul qilishi mumkin. Ikkinchisi ikkita drujinali bo'lib 800 va undan ortiq bolalarni qabul qilishi mumkin bo'ladi. Va bu sog'lomlashtirish maskanlarida 7-9 yoshli bolalar uchun guruhlardagi bolalar soni 25 tagacha, 10-14 yoshlilar uchun esa 30 tagacha bola bir guruhda qabul qilinishi mumkin. Yer uchastkasi tanlaganda albatta ekolog jihatdan toza bo'lgan, eng mos joylar tanlanishi kerak. Ob-havo ifloslanuvchi manbalardan uzoqda, ya'ni zavodlardan, fabrikalardan, shovqinli katta magistral yo'llardan uzoqda joylanishi, tanlangan joyning tuprog'i toza bo'lishi, albatta ham kimyoviy jihatdan, ham bakteriologik jihatdan toza bo'lishi hisobga olinadi. Dov-daraxtlar, ya'ni yashil zonalar miqdori ko'p bo'lishi hisobga olinadi. Yer maydonida albatta bo'lib chiqqanda birinchi navbatda yashash korpuslari, madaniy maishiy binolar, jismoniy sog'lomlashtirish korpusi, ma'muriy xo'jalik binolariga bo'linadi. Mana bu yerda ham yozgi oromgohlarni yer maydon tarkibi yuqorida aytganimiz ko'rsatilgan. Yani yer maydoni tarkibi qismlari texnik tavsiyaga binoan bolalarning uxlash xonalari yuqorida aytib o'tdik. Bitta bolaga 4 metr kvadrat joy to'g'ri kelishi kerak. Ya'ni madaniy maishiy xizmat, oshxona, bolalar lineykasi o'tkazilgan joylar, bular hammasi talab va me'yorlarga mos ravishda bo'lishi kerak. Undan tashqari qulay havo issiqlik rejimi yaratish, optimal izolyatsiyani saqlash, ya'ni bir guruh ikkinchi guruhdan izolyatsiyada bo'lishi, bolalarning faol harakati uchun sport maydonchalarining bo'lishi, undan tashqari
bolalarni funksional maqsadda oladigan muolajalari uchun sharoitlar yaratilishi shart bo'ladi. Bolalarda berma uchastkasida turli yoshdagi bolalar uchun alohida yuqorida aytganimizdek sport maydonchalari ham alohida bo'lishi, xo'jalik joylari, yurish yo'laklari bo'lishi shart. Bolalarni yozgi oromgohlarda jo'natish uchun albatta tibbiy ko'rikdan bolalar o'tishi shart. Unda albatta o'sha bola yashaydigan hududdagi tibbiy muassasadagi pediatr boshchiligida yoki umumiy amaliyot shifokori boshchiligida tibbiy ko'rikdan o'tkazishda albatta endokrinolog ko'rigidan o'tishi, oftalmolog ko'rigidan o'tishi, otolaringolog, undan tashqari revmatolog va xulosani pediatr yozadi. Pediatr yozib, bolalarni sog'lom bo'lganda taqdirda qarama qarshiliklar sog'lomligida bo'lmasa, o'sha paytda bolalar yozgi oromgohlarida jo'natish mumkin bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, yozgi sog'lomlashtirish oromgohlari aholi yashaydigan joylardan uzoqda, daraxtlar, yashil o'simliklar ko'p bo'lgan joylarda, tuprog'i toza bo'lgan joylarda, iloji bo'lsa suv manbalari yaqin bo'lgan joyda, obodonlashtirilgan joylarda joylanishi shart bo'ladi. Shuning uchun talabalar nimalarni bilishlaring shart. Ularni joylashga qo'yiladigan talablar, undan tashqari loyihalashtirishni gigiyenik baholay bilishingiz shart bo'ladi. Mana shu yozgi sog'lomlashtirish oromgohlarida bolalarni sog'lomligini mustahkamlashdan maqsad yil davomida, bir yil davomida uning sog'lomligini mustahkamlab, o'qish, mehnat qilish uchun bola organizmida javob reaksiyasi bo'ladigan darajada bolalarni sog'lomlashtirish uchun sharoit yaratilishi shart bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.